Motorola yük taşıga, kütarşıga karab durup, içide oşa polni sımtı okulgen eken. Yani ağır yük oşa tört önüne geçe, diyem ol al, taşı uğradık hemen. Alf Motors, bana bir karbaratır, Japonya'nın eken, koyuyordu bana, Xitoylik ekelerimiz var, ular oşa. Özbekistan'da yengilik, kadırlı abunaşlar, benzoy mura oylar, kim bekerek oluyduğumuz 600 kilodan tört önüne geçe, yük taşıydıgan, yük özü kütarı tökiydıgan, mura oylar, dekelerimiz işlep çıkarılıyordukken, yani biz mura oy işlep çıkarıydıgan, zavod kekigenimiz, Alp Motors'ga. Manzilleri Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Qo'qon iqtisodiyot zonasidan bo'lyapti. Hozir hammasini narx-navosini yoritib beramiz. Bu muravoylar O'zbekistonning sharoitiga moslashgan. O'sha aytib o'tganimizdek, benzovoy muravoylar hozir akamiz o'zi chiroyli qilib ichkarida qanday yig'ilyapti, qanaqangi kraskalar ishlatiladi, qanaqangi motorlar qo'yadi, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Qadrli obunachilar, mana obyomni ko'rib turibsizlar, juda ham serob. Butun O'zbekiston bo'yicha tarqatishyaptigan, xolasangiz Donabe, xolasangiz Optimga, mana Fugroda yuklanyapti, hurmatlovchi Xorazmga ketadi. Optimga olib sotsalangan bo'laradi. Eng birinchi qo'ldan arzon narxlarda garantiyasi bor benzovoy muravoylar. Mana shu sexda yig'iladigan, hozir ichkarini kirib ko'rsatamiz. Qani biz bo'lmasa zavodga kiramiz. Hozir Jaloliddin akamiz o'zi chiroyli qilib chiqib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli youtuberlar va aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga mana shu Alp Motors kompaniyasini batafsil ipidan ignasigacha yoritib beramiz akamlar bilan birgalikda. Avvalo tashrif buyurganlar uchun akamlarga kattakon rahmat aytib qolamiz. Hamda kuzatuvchilarga ham e'tibor qilib mana shu videoni ko'rib turganlar uchun kattakon rahmat aytamiz. Ushbu zavodda boshlanishi mana shu yerdan boshlanadi. Mana ko'rsatishim mumkin. Svarka jarayonidan, ya'ni har bitta detalni, har bitta rama qismini ikkitadan ortiq masterlarimiz sinchkovlik bilan hozirda endi ish jarayonlaridan so'ng tasvirga olmoqdamiz. Ko'rsatishim mumkin. Har bitta mahsulot detallarini alohida-alohida maxsus mana shu qolblarga qo'yib, ramalarni svarkalash jarayonidan o'tadi, ya'ni payvandlash deymiz. Har bitta detallarga alohida e'tibor bergan holatda choklarigacha mana ko'rsatishim mumkin. Yuqori sifatda har bitta detallari bu yerda svarka jarayonidan o'tadi. Undan so'ng mana shu ketma-ketlikda har bitta ramani deylik, mana bu yerda bir qismi yig'ilgan bo'lsa, undan so'ng qolgan qismlar bilan birma-bir yig'ilish jarayonigacha boradi. Ushbu yerda ishlab turgan ustalarimiz o'zini ustalari deb aytsamiz, chunki ishlab chiqarilgan mahsulot, ishlab chiqarilayotgan mahsulot yuqori darajada bo'lish uchun ustalardan ham xuddi shu narsa biz so'rab qolamiz. Qalinligini ham juda qalin ekan-a? Ha, ramalari juda ham qalin. Juda ham qalin. Faqat o'sha masalan svarchik o'zini ishini qiladi. Albatta. Professional o'zini ishini qilaveradi. Ha, har bittasi o'zini ishini qiladi, boshqalarni ishiga aralashib bo'lmaydi. Mana bu yerda bo'lsa bort qismlari mana shu yerda ko'rsatib o'tasak bo'laveradi. Mana shu yerda yig'iladi. Materiallari ham aniq darajadagi. Mana ko'rsatishim mumkin, hozir bu yerda payvandlash ishlari amalga oshirilgan. Keyinchalik mana bu ko'rib turgan qora nuqtalarimiz jilvirlash jarayonida yo'qotib yuboriladi hamda ustiga gruntovka berilgandan so'ng kraska qilinadi. Demoqchi bo'lganim, mana shu har bitta dog'dan asar ham qolmaydi. Qolmaydi, ha. Xudo xolasa. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, har bitta nima ishda o'zini professional bo'lganda svarchik o'zini ishini qiladi ekan, payvandlovchi o'zini ishini qiladi ekan. Bu tomonda acha ekan. Xo'p, bu tarafda bitgan rama qismlarimiz mana shu yerda turadi. Aha. Xo'p, o'zi aslida hozir ishdan so'ng tasvirga olmoqdamiz. Bu yerda masterlarimiz turib, har bitta ramalarni ko'zdan kechirib chiqadi, ya'ni ikki bosqichda ustalarim tekshirgandan so'ng yana bitta alohida master bu yerda yaxshi yig'ilgan yoki yig'ilmaganligi svarka jarayonlarini birma-bir ko'zda kechirgandan keyin alohida rang berish joyimizga o'tamiz, o'sha yerga olib o'tib beriladi. Mana shu yerda tekshirib bo'lgandan so'ng kraska, ha, tushunarli. Bittali Xitoylik akalarni ham ko'rib qoldik, 3-ta 4-ta ular ham. Albatta, Xitoydan maxsus tekshirish uchun biz texnologlarni jalb qilganmiz. Mana shu yerga har bitta chiqarib turgan jarayonlarda o'zlari ustida turib, nazorat qilib sifatni tekshirib ko'rgan holatda mahsulotni chiqarishadi. Ayrim joylarda svetlar o'chiqligi sababli kuzatuvchilarimizdan uzr so'raymiz. Agar qorong'i bo'lib qolgan holat bo'lib qolsa, mana bu yerda bo'lsa asosiy konver, lekin bundan oldin sizlarga kraska jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Ha, kraska jarayonini ko'rsatamiz. Ketdik. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, akamiz bilan mana hozir tozalash va kraska bo'limiga keldik. Mana bu yerda bort qismlar yig'ilgan. Mana shu videoda ko'rishlaringiz mumkin, mana bu yaqinroq ko'rsatishingiz mumkin. Jilvirlab payvandlash jarayonlari gruntovka uchun tayyorlangan. Kraskani shunday sepmaymiz, avval gruntovka beramiz. Sababi kraska yaxshi turishi, chiroyli rama ishlab chiqarishdi nazarida biz mana shu jilvirlab tozalangandan so'ng bir qator yana usti havo bilan pilsos qilinadi albatta. Tozalangandan keyin gruntovka va albatta nemiski hop qana shu
Germaniya standartlariga talablarga javob bera oladigan maxsus kraska ishlatamiz. Har bittasiga, ya'ni sifat juda ham yuqori bo'lishi, a'lo darajada bo'lishi hamda uzoq yillar davomida kraska saqlanib qolishi uchun xizmat qilish uchun maxsus kraskalardan ishlatamiz hamda mana shu joyimda ko'rsatib o'tinglar. Qani? Xo'p. Bular hozir hammasi kraskaga tayyor turibdi. Ha, bular kraskaga tayyorgarlik ko'rish jarayonida, ya'ni gruntovkaga. Tushunarli. Xo'p, mana bu bokslarimiz bor, mana ko'rishlar mumkin. Xo'p, to'rtta boksimizda kraska sepiladi. Kraska uchmasligi uchun, yaxshi holatda sepilishi uchun, chang tegmasligi uchun mana shu maxsus ko'rishlardan bokslarda ishlatiladi, sepiladi, gruntovka qilinadi. Undan so'ng esa mana shu 2 dona pechimizda 1 soatdan ortiqroq vaqt mobaynida 2000 darajadan oshiq gradusda quritiladi, to'g'rilanadi. Ha, bu sushilka ekanda bu? Ha, sushilka desa to'g'ri kela oladi. Maxsus Xitoylik ustalar tomonidan o'zlari tavsiya bergan holatda qilib ishlab chiqarilgan, barcha qismlari a'lo darajada, ko'rinishi oddiy bo'lishi mumkin, lekin samaradorligi o'ta yuqori hisoblanadi. Tushunarli. Xo'p. Demak, bu joydan tushuncha oladiganimiz tozalash, gruntovka berish, kraskalashdan iborat. Keyingi jarayonni ko'rsatib o'tamiz. Bilsamiz, mana shu joyda ko'rsatamki, mana terib qo'yganmiz. Chap tarafga ba'zi bir detallari konver uchun tayyorlanadi. Ya'ni mana shu yerda yorug'da ko'rsatishimiz mumkin. Balon qismlari, zadniy moslari, risorlari hamda tormoz sistemalari ba'zi bir joylari mana shu yerda o'rnatiladi, tayyorgarlik ko'riladi. Ya'ni ikkinchi konver holat uchun. Balonga to'xtaladigan bo'lsak, bular simli Sayvon balon hisoblanadi. Alp Motors uchun maxsus Sayvon kompaniyasida ishlab chiqarilgan 512 simli balonlar hisoblanadi bular. Ya'ni yukka moslashgan, o'sha og'ir yuk 4 tonnagacha bemalol nima qilaveradi? Albatta, sababi simli balon qilinishiga yana bir sabab chuqurlar yoki qanaqadir qattiq joylarga tushganda ortiqcha bo'qa hosil qilmaydi, o'zini sifatini yo'qotmagan holatda yuradi. O'shaning uchun biz simli balonlardan foydalanamiz. Gapi zo'r. Ya'ni O'zbekiston sharoitiga moslangan qadar. Shunaqa. Xo'sh, bu endi konvert nimasi? Keyingi operatsiya shundaymi? Keyingi operatsiya konvert sistemasi. Konvert tizimida mana ko'rib turganingizdek motor qismlari turibdi. Mana bu yerda mana o'rnatilgan holati, mana. Ha, shu yerda yaqol holati. Ha-ha. Bu motorlar qanaqangi motorlar? Xitoydagi eng kuchli Zhongsheng kompaniyasiga tegishli motorlar Alp Motors uchun maxsus ishlab chiqarilgan. Ba'zi bir mana shu asosiy detallari, yana to'rtta detali yaponskiy detallar qo'yilgan. O'zi Made in Japan deb ham yozib qo'ygan, ko'rsatib qo'yibdi Made in Japan deb. Aha, mana shu nimalari, reduktorlari? Reduktorlari, ba'zi bir detallari yaponskiy detallar ishlatilgan. Motorni o'zi xuddi Rolls-Royce motorga o'xshab desam yolg'on gapirmayman, sababi motorni ichini o'zimiz ochib ko'rganimizda ham har birta ishlab chiqarilgan qator hamda ustani maxsus kod nomeri mavjud. Motorni ichki qismida skaner qilib bemalol kim ishlab chiqarganini ko'rib olsangiz bo'ladi, qaysi usta tomonidan yig'ilganligini. Tushunarli. Adashmasam bu firma nomini aytdingiz? Zhongsheng. Zhongsheng, u samolyotlarga motor ishlab chiqaradi. Adashmadingiz. O'zbekiston umuman olganda O'zbekistondan tashqari dunyoni umumiy olganda 80-70%iga shu motor sistemalari bilan ta'minlaydi. Hattoki o't o'ruvchi moslamalarga ham motor ishlab chiqarib beradi. Kosmik aero sistemalarga ham Zhongsheng kompaniyasini Wikipedia'dan kirib ko'rib olsa bo'laveradi bemalol. Bo'laveradi. Gapimiz isbotiga. Albatta. Keyin faqat dillar o'zlaringizlar, faqat sizlarga keladi bu motor? Xo'p. Endi bir xilgilar olib kirishyapti, yolg'on gapirmaymiz. Xitoy davlati Zhongsheng kompaniyasi katta bo'lganligi sababli O'zbekistonga bizdan tashqari ham berishadi, lekin mana shunaqa qilib ishlab chiqarib berilganligi faqat bizni kompaniya uchun ishlab chiqarib beriladi. Xuddi shu sasda ham. Dajmetda nimasi ham bor ekan, Alp Motors. Alp Motorsda maxsus zavoddan biz uchun ishlab chiqarib berganligi sababli zavod uchun logotiplari urilgan. Bu yerda o'zi konveyer sistemada asosan u qismdan o'tgandan keyin, ya'ni tashqi taraf yig'ilgandan keyin elektronika sistemalari, antifrizni bachoklarning qo'shimcha joylari va ba'zi bir elektronika detallari o'rnatiladi. Mana o'zi simlarigacha tayyorlab qo'yishgan. Bu yerda umumiy hisobda 100 dan ortiq ishchilarimiz ishlashadi. Hammalari o'zlarini ustalari. Bu yerda yig'ib bitirilgandan so'ng mana shu boshiga boramiz, xolasi. Boshiga, ya'ni oxirgi etaplar. Ha, oxirgi etaplar. Mana o'ng tarafida ko'rishlar mumkin, bular benzin baklarimiz. Har xillari bor. 18 litrdan tortib 23 baklarimiz 18 litrdan 23,5 litrgacha mana shu yerda mavjud bemalol. Tekshiruvdan o'tgandan keyin motorolimizga qo'yiladi. Motorolimizni so'nggi qismida Xitoylik ikkita maxsus texnologimiz ipidan ignasigacha tekshirib chiqishganidan so'ng, agar mahsulot sotuvga tayyor bo'ladigan bo'lsa, keyingina sotuvga berishadi. Ungacha sotuvga chiqarmasdan konveyerda boshqatdan boshlashadi. Ya'ni imini shu motor oldi, boshiga qo'yib turib, boshqatdan tekshirib chiqiladi har bitta detali. Biz nimaga maqtanib gapiryapmiz?
sabab juda ham oddiy edi. O'zlaring bor, ko'rdilaring, hozir ishchilar yo'q bo'lishiga qaramasdan zavodda tuzilish holatlari, ishlab chiqarish jarayonlaridagi bo'lib turadigan holatlarni ko'rib turibsizlar. Barchasi juda ham yuqori, a'lo darajada. Bexijolat mahsulotni sotib olib, kam bo'lmasizlar, qaytanga pul topadigan materiallarni sotib olasizlar. Xudo xolasa, baraka topasizlar, hurmatli omonatchilar. Xo'sh, endi ichkariga kirib nimalar ko'rsatamiz? Narx-navosini bir yoritib berib videomiz oxirida. Qisqacha yoritib beramiz. Qadrli omonatchilar, mana biz showroomiga kirdik. Hozir bu yerda bir boshdan narxlarni yoritib beraveramiz, aka. Albatta. Xo'p, birinchi yoritib beradigan modelimiz mana shu ko'rib turganimiz 130 kubli, 600 kg'li, 100 km'ga 3 litrgina yonilg'i sarflaydigan mana shu ajoyib kichkina modelimiz. Ko'rsatamki, bu nimaga olamiz o'zi 600 kg'li deysiz. Bozordachilarga, optimchilarga juda ham qo'l keladigan model hisoblanadi. Shuni yuklab 3 litrgina yonilg'ida bemalol 100 km masofani bosib o'tib, xolasalar Qo'qondan Toshkentga ketib olsa bo'laveradi bemalol. Tushunarli. Narx qancha bo'lmasa? $1,350 qilib beramiz. $1,350 optimchilarga kelishtirib beramiz. Aloqaga chiqsa bo'ladi. Bular ma'lumot uchun pol avtomat yangi avlod bo'ladi. Sepleniya bosh shart emas, shuni skorga urib-urib ketishoradi. Bo'ldi. Ketishoradi. Mana bu yerda bir ikki kishi ham bemalol ketaveradi, kana aka. O'tirib, ixchamli odam bo'lsa o'tirib ketishoradi bemalol. Tushunarli. O'sha garantiyalari bormi-kim bu aka? Ha, garantiyalarimiz har birtasiga 1000 km srednyi garantiya beramiz. O'zi undan ham ko'proq yuradi. Bahaqlarga 2000 km ham aytganmiz. Qo'rqmaymiz biz garantiya berishdan. Gapni ochiqroq, chunki motoriga, mahsulotimizga ishonganimiz uchun bexijolat beraveramiz. Servisni holatlarimiz 6 oygacha. 6 oyda mana joyi tirq qilib bo'lsa ham olib kirishadi, ko'rsatamiz, to'g'rilab bera olamiz bemalol. Dastlabki xizmatlar chi aka? Dastlabki xizmatlarimiz, xo'p, 100 km radius bo'ylab bor. Ya'ni har birta filiallarimizga, deylik, Qo'qondan 100 km masofada chiqadigan Farg'ona deyishadimi yoki qanaqadir joyga bemalol dastlabki qilib bera olamiz. Aloqaga chiqishadi. Filiallar bor-a, bag'i Samarqand, Qashqadaryo. Samarqand, Qashqadaryo, Jizzax, Buxoro, Samarqand, Nukus, Xorazm, Nukus, undan tashqari Qoraqalpog'iston 4 ko'lda ham bor. Ha, har birta viloyatda. Har deyarli har birta viloyatda bor. Hammasida nima filiallari bor ekan. Xo'sh, bunimiz nechta tonnalik ekan? Xo'p, bularimiz 900 kg'li, 1 tonna yuklasa ham bo'laveradi. Ha-ha. $1,450 qilib beramiz. $100 razilsaga jinni kattaroqni olishadi. 49 kubali. 2025 yil, adashmasam 1 martgacha haydovchilik guvohnomasi talab qilmaydigan vaqt hisoblanadi. Shu vaqt ichida minishsa bo'laradi. 49 kubali bo'lganligi uchun Vazirlar Mahkamasi qarorida 50 kubalidan teparoq bo'lgan modellarga prava talab qilinadi. Bu 49 kubali bo'lganligi uchun bexijolat pravasini minib yursa bo'ladi. 5 prava minsa yuraveradi 2025 yilgacha. Xo'sh, bu razmeri nechagacha? Bitta shifer sig'adimi? Biz qishloq sharoitida shifer, somon, pomon toshigani ko'proq dehqon akalarimiz. Albatta, bortlarini to'g'irlab turib, bortlari 180 dan kichikroq bo'ladi bularki. Jinni kichikroq. Razmerlarini opisaniyada yozib qoldiramiz. Mana shu videoda, mana shu yozuvda hozir tayda yozuv chiqadi. Men sizlarga ishonaman. Xudo xolasa. Bortini ichini ko'rsatayotgan ekan, aytib o'tganimdek, gemba materiallar ishlatilgan. Mana shunaqa barkka o'xshab ko'rinadi. Mana shu bekorga bunaqa qilmagan, silliq bo'lganda suv turib qolishi mumkin edi. Bu zanglashishni biroz muddat bo'lsa ham oldini olib beradi. O'sha uchun ishlatilgan. Hop. Mana shu yerda kuluchlari sop qo'yadigan maxsus joyi bor ichida. Bularda kuluch nabor chiqadi xolos, kichkina bo'lsa ham chiqadi. Zapaska balon bularda yo'q. Mana shu 600 kg'li, 900 kg'li 1 tonnaligimizda bo'lmaydi, lekin 1,5 tonnadan tortib 4 tonnaligimizda zapaska balon, kuluch, nabor, futbolka, lekin ularga ham futbolka qo'shib beramiz. Bularda kompensatorlar nisbatan ko'proq. Bu Alp Motors'da 100 yil sevib bo'laradi. 4 tonnali modelimiz, orti 220 dan ham uzoq qo'shilgan mumkin. Juda ham haybatli. 4 tonna uchun mo'ljallangan qo'sh balonli 260 kub motorimiz, 37 ot kuchiga ega. Akkumulyatorlar ham Damas akkumulyator qo'yilgan aka, juda katta. Qoyil, zo'r. Bitta ish yuzini yukini olib ketaverar ekanda 4 tonna bo'lsa. Bemalol aka, olib ketaveradi. 4 tonna yukni ko'tarib yurishiga garantiya beraveramiz, hurmatli kuzatuvchilar. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Multimedia tizimlari muzika qo'yib bemalol mazza qilib keta olasizlar. Ko'k jigulini eshitibman? Albatta. Maksimal tezliklarimiz ularki 70-80 bo'ladi. Undan ham sekinroq bo'ladi. Atak kelib ko'rib olib ketsa bo'ladi. Panejinlari bularda avtomatikka qo'shiladi o'zi yukka qarab turib. Ha, skorlari ham bunda boshqacha yangi avlod qilib ishlangan. Tushunarli. Xo'sh, bunimiz rasxati qanaqa aka bunimiz? Xo'p, 4 tonna ko'targanlik uchun 6-7 litr rasxat qiladi bular. Juda ko'proq. Sababi 4 tonna uchun mo'ljallangan. Juda katta yuk. Ha-ha. Xo'p, narxchi aka? Xo'p, eng qizig'i, hammaga qiziq, narxi 2,600 dollar qilib beraveramiz. Eng oxirgi bo'lish narxi bu. Undan tepa narx aytib, pasaytirib beramiz deb odamlarda yolg'on quvonchiga sabab bo'lishni xohlamaymiz. Biz bo'ladigan vaqtlarni olmagan holatda bo'ladigan narxlarni aytib o'taramiz. Bo'lish narxini? Albatta. Tushunarli. Buni samosal qilsa ham bo'laveradimi yo? Samosal modelimiz hozircha sotuvga kelganida, 20 dona kelganida o'zi aslida limited edition bo'lib
kelishi bilan sotilib bo'lindi. Ko'pchilik talab va istagiga binoan qilindi. Bu eng xadoy modelimiz 1.5 tonnali BR modelimiz bo'ladi. 200 kubli motor, bortda 180 ga 130 chuqur bo'lganligi sababli 1.5 tonna ola oladi bemalol. Ko'rishlar uchun juda ham chuqur qilingan. Zapaska balolarimizning barcha qulayliklari bor. 100 kilometrga bular, xo'p, 5-6 ta rasxod qiladi. Biroz ko'proq bo'lishi mumkin. Apketkadan chiqib olguncha. Ha, apketkadan chiqib olguncha umuman barcha motorlarimiz ko'proq aytganimizdan rasxod qiladi. Sababini aytib o'taman buni. Apketkadan chiqib olguncha motor o'zining holatiga kelib olishi kerak. Aha. Kelib olgandan keyin biz aytgan kilometrga o'zi sekin asta tushishni boshlaydi. Deyapti. Xo'p, buni biz narxini aytib ketaylik. Ha, narxi. Narxi 1750 dollar bo'lish narxini qilib beraveramiz. 1750 dollar 1.5 tonnalik. 1.5 tonnalik. Xo'p, bu 2 tonna samosvalimiz sotuvga hali chiqqani yo'q, endi sotuvga chiqyapti. Narxini mana shu pastda yozib qoldiramiz. Sababi yangi model bu. Ha, bu 2 tonna samosval. Aha. Ko'tarib to'kishiga javob ham beraveramiz, bexijolat. Juda ham sifat a'lo darajada. Buni 3 tonnaligi ham bordi, panda modelimiz. Eng tez sotilgan modeldan bittasi. 3 tonna motori 250 kubali bo'ladi. 3 tonnaligimizni narxiga kelgan bo'lsa, 3 tonnaligimizni bo'lish narxini zavodda o'zida 2600 dollar qilib berdi. Samosval model bo'lganligi uchun. Ha, ha. 2 tonna narxi endi chiqadi, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa, mana shu pastga yozib qoldiramiz hozir videoda. Zo'r. Xo'p, 2 tonnaligimiz oddiy model mana, ko'rishlar mumkin. Faqat o'sha samosval bo'lmagan modeli. Aha. Xo'p, bularimizga keladigan bo'lsak, narxi 1850 dollar qilib beraveramiz. Alohaga chiqsa oradi. Bortlari 2 lik bo'ladi bularda, aytmoqchi kerak. Ha, uzunligi katta bort bo'lganda. Kattaroq bo'ladi, 2 tonna uchun moslashgan. Ha, ha. Sig'imlari mana ramalarning har birtasi ko'rishingiz mumkin. Alt Motors deb yozilgan sababi sifatni ko'rsatib berish uchun, ya'ni bizga moslashgan bo'lganligi uchun ishlab chiqarishdi. Yangi darajaga yetkazganligimiz uchun mana shunday qilib, hamma qismlarga Alt Motors deb yozib ko'rsatganmiz. Brend yozilgan, ha? Albatta. Xo'sh, rasxod qancha bunimiz ekan? Xo'p, rasxodlarimiz 6 ta 7 ta boshiga yedi. Apketkadan chiqib olgandan keyin 5-6 taga sekin qaytadi. Kamayadi. Ha, kamayadi. Men o'zim motorni bilsiz kerak, apketkadan chiqib olguncha juda ko'proq rasxod qiladi. Ko'proq rasxod. Necha kilometr yurish kerak apketkadan chiqish uchun ekan? Xo'p, apketkadan sredniy chiqish uchun 4000-5000 km yurish kerak. 5000 km. Ha, mashinalar o'xshagan. Mashinalarga o'xshagan. Ha, ha. Undan tashqari mana shu modelimizni ko'rishlaringiz mumkin. Bular komplektatsiyada qo'lib chiqilibdi. Aka, yopmaydi bo'ldi. Lampochkalar qo'yilgan ekan, LED lampochkalarda aka. Kechqurun yaxshiroq yoritish uchun LED lampochkalar qo'yilgan, uch xil rangda yonadi. O'zining farasi bilan mana bu sariq rangda ham yonar ekan mana. Sariq lampochkada ham xolisini LED qilib yopib ketishlar ham mumkin. Bu yangicha qulaylik yaratib bergan. Hop, bu Camel modelimiz hisoblanadi. 2 tonna yuk ko'taradi. Imna chorva uchun moslashgan, chorvachilik bilan shug'ullanadigan mijozlarimiz aloqaga chiqsa bo'laveradi. Borti juda baland ekanda. Borti juda ham baland, qo'y mol tosh uchun mo'ljallangan. Xolasizlar rishotkani olib qo'yib, to'g'ri matolov qilib minsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Ha, ha. Xolasa buni qo'yib olishadi. Ha, albatta buni qo'yib olishadi. Universal ekanda, ha, ha. Ha, universal. Hop, undan tashqari bularni ham o'sha moslashgan, bularni ham old ramalari eng yaxshilari qo'lga mana qo'yish mumkin, qalin qilingan, bexijolat variantda. Hop, mana ko'rsatamanki, xuddi shu modelda faqatgina oldiga mana shu maxsus 150 dollarga bu qo'shimcha opsiya hisoblanadi. Aha. Pol kabina qo'yib beraveramiz, aloqaga chiqsa. Pol kabina qo'yib beraymanga deysiz, zavodni o'zidan zavod qilib qo'yib beramiz. Bularda ham hamma qismlar juda ham qalin, bexijolat sinib ketmaydi. Komplektatsiyalari mana shu yozgi komplektatsiyalarni ham o'zlarining qo'llariga qo'shib beraveramiz. Sop ketib, xolislar yozda buni yechib qo'yib, yozgi qilib minsa ham bo'laveradi, bexijolat. Tushunarli. Narxlari. Narximiz qancha? Xo'p, narxi kelgan bo'lsa, bo'lish narxini 2100 dollar qilib beramiz. 2100 dollar. Ha, ha. 2250 dollar, 150 dollar mana shu oldidagi kabinaga qo'shilib qolyapti. Xuddi shunaqa. Tushunarli, mana hurmatli olinuvchi, chorva toshiga juda ham zo'r variant ekan. Ko'tarishini qancha ko'taradi dedik? 2 tonna. 2 tonna. Shunda bu yerda oilaviy ketsa ham bo'laveradi, qani? Albatta, oilaviy ketsa. Bir kishi o'tirsa mana bu yerda bir kishi yana bir kishi o'tirib ketaveradi, shunday? Albatta. Gap yo'q, zo'r. Xo'p, keyingimiz, undan tashqari bu ham o'sha 2 tonnaligimizga qo'shimcha qo'yilgan. Mana o'sha modelni men ko'rsataman sizlarga, qaranglar. Juda ham baquvvat, bexijolat. Vayni svet 1 mm pol kabina qilingan. Bu rostakasin pol kabina desa bo'laveradi. Oldi faralari ko'rishlar mumkin, billetga o'xshab lupali qilingan. Chetki qismlari ham yonadi. Oldilari ham ajoyib ko'rishlar mumkin, ashina beradigan. Qalin qilingan radio sistema deymizmi, qo'shimcha ichki sistemalari ko'rsatilgan. Bitta ko'rsatib o'tsak bo'laveradi. Ha, men ichkarisini ko'rsatib olaman. Ha, ko'rib turibsizlar. Ana tablolarni ko'rishlar mumkin, mashina tablosiga o'xshagan qilingan. Skorlarni barcha qo'shimcha sistemalar ko'rsatiladi. Radio bor, ikkita chekkasida kolonkasi hamda qo'shimcha mana narsa solish uchun joylarigacha bor mana. Yuzga bu ham 5-6 ta rasxod qiladi. Apketkadan chiqib olguncha juda ko'proq, lekin chiqib olgandan keyin bexijolat bo'ladi. Bular 2 tonnali, bo'lish narxiga kelgan bo'lsa 2300 dollarda tashkil qiladi. Aloqaga chiqsa bemalol xarid qilsa bo'laveradi. Hop, umuman olganda, hop.
Qisqacha siz bilan zavodni ko'rsatib o'tdik. Umuman olganda, xudo xolasa keyingi videolarimizda mana shu motorollarimizni maxsus testdan o'tkazilgan holatda siz aziz kuzatuvchilar uchun aynan ushbu kanalda ko'rsatib o'tamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kommentariya qoldirishni unutmanglar. Telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Alt Motors bilan birga qolinglar. Rahmat aka. Aka, sog' bo'lsinlar. Kuningiz xayrli bo'lsin. Qadrli o'g'limizni mana qo'ldan kelganicha yoritib berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Qanaqangidir savollaring bo'lsa shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chaqirasizlar. Akalarimiz qo'ldan kelganicha yana ham to'liqroq ma'lumot berishadi. Manzilni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Qo'qon iqtisodiyot zonasidan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanaliga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlari ekranda turibdi. Bemalol aloqaga chiqib, yana to'liqroq ma'lumotlar bo'lsa e'tiborlaringizga ko'ra rahmat. Tamam. Oybekadan suhbat olamiz. Oybek aka, fikringiz Motorola haqida. Assalomu alaykum, Odir biznes kanallari. Biz keldik, zavodga keldik. Bizga alhamdulillah, biz xursand bo'ldik. O'zbekistonda mana shunaqa zavod borligiga layk qo'yib, poddeshka qildilar. O'zbek rivojlanishiga hissani qo'shgan bo'lasizlar. Kirib ko'rdik, ishlashini qanaqa ishlay. Bu motorolchi любой joyi buziladi deysizlar, buzilmaydi deysizlar. Alhamdulillah, motorlar ham Roshan motordan qo'yilar ekan. Aynan Xitoydan o'sha samolyotlarni, uchar kemalarni, kosmik kemalarni yasaydigan zavod yasar ekan. Faqat O'zbekistonga, faqat bularga dilerga berilgan. Boshqa chiqib ketmaydi. Faqat bularga, faqat bularga. To'g'risi, motorlar bomba, olishga puli yarzi to'g'risi. O'z fikringiz? Xullas, motordan birinchi navbatda muammo yo'q. Hamma motorol olayotganda bitta narsani o'ylaydi. Zapchasi degan. Akalar, o, konteyner ko'rsatib yuboring. O'sha konteynerda to'la zapchas, akalar. Bu bitta qismini aytyapmiz. Endi zavodga bu kelib turadigan kunlik qismi. Unaqa zavodmadan juda ham ko'p. Xullas, zapchasdan muammo yo'q. Baribir minus tarafini aytib o'tishingiz. Plusi bo'lsa 600 kilo, 600 kilodan 4 tonnagacha. Xullas, sixiliga qarab, to'kaydi xoni bor, to'kmaydi xoni bor, bardurligi bor, nima deydi, anaqa to'siqligi bor, to'sqichligi bor. Xullas, kabina, pol kabina, xullas, hamma yo'q bor. Mehr oqibatini shunday qo'shib olishyapti, akalar. Xullas, bemalol olishni tavsiya qilib qolaman. Al Motorsga kelaverasizlar, do'stlar. Nomer ayting baribir, baribir motor bitta, xolasalay motorni ichini ochib chachvam yuborishar ekan. Javob degandan keyin javobda yana bitta narsani qisqacha aytib o'tay. Ichida detallari bor-ku, detallari xullas primerni tushuntirib beray. Boshqa motorollar 500 kilo bo'lsa, bularda 600-700 kilo bo'lar ekan motorolni o'zi. Sababi qattiqligidan, pishiqligidan. Asosiysi shu. Yaxshi, rahmat. Salomat bo'lasizlar. Mana Qurbon to'g'rimachilar, ustozi gaplarini eshitmang. Xo'sh, qadrli o'g'limachilar, mana shu akamizdan bloger, kanalimiz nomi nima edi? Jahongir Uz. Jahongir Uz. Assalomu alaykum hammaga. Avtoyo'nalish. Avtoyo'nalish. Sergelida ishimiz. Aha. Hop, bugun Alp Motors zavodiga tashrif buyurdik. O'zlari ishlab chiqarib, noldan yig'ib tayyor mahsulot chiqarar ekan. 14 xil mahsulot bor. 300 kilodan 4 tonnagacha vibrlar bor, benzinli. Benzin tanlamaydi, eng asosiysi servis xizmati bor, garantiya xizmatlari bor ekan. Videoni xudo xolasa chiqarsangiz, obunachilarimiz ko'rishadi. Mana qisqacha fikrim, raqobat kuchayapti bu sohada ham. Rivojlanish bo'laversin. Ushbu Alp Motors nima dedi? Tashkil qilgan asoschilariga ham omadlarini bersin. O'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. O'zbekistonni to'liq ta'minlab beradigan darajada katta sharoit qilgan. Ikki konkurent bo'la oladi shu sohada boshqa brendlarga. Xo'p, keyinchalik elektro skuterlarni ham yo'lga qo'yish niyati bor ekan. Bizga ma'lum qilishdi. O'zbekistondan tashqari qo'shni respublikalarimizga ham ekspertlar yo'lga qo'yibdi. Xo'p, yana kimdirlar agar hamkorlik qilaman desa, misol uchun obunachilaringiz qayerdan ko'proq? Chetda Vodiydan. Vodiydan. Farg'ona, Andijon, Namangan. Namangandan agar siz mana shu Alp Motors bilan shartnoma qilsangiz, dillerligini olib, hamkorlik qilib ishlasalaringiz bo'ladi. Donaga ham sotib olsangiz bo'ladi. Xullas, aka, bu yoqni o'zingiz ko'rsatib boraverasiz. Rahmat. Salomat bo'lasiz. Hurmatli o'g'limachilar, Jahongir Us avto yo'nalishi bo'yicha. Avto yo'nalishi bo'yicha o'tib, bozor biznesdan salom bo'lsin. Juda ham xursand bo'lib qolamiz.